Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Lokomotivlar tuzilishi va ulardan foydalanish fanidan navbatdagi video ma'ruzamizni boshlaymiz. Demak, bugungi video ma'ruzamiz mavzusi lokomotivlarni ta'mirlash va texnik xizmat ko'rsatishning rejali ogohlantiruvchi tizimi. Video ma'ruzamiz rejasi 3 qismdan iborat. Birinchisi lokomotivlarni qarovdan o'tkazish va ta'mirlash tizimi tasnifi va tavsifi. İkincisi asosiy me'yoriy texnik hujjatlar. Uchinchisi lokomotivlarga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlashni tashkil etish. Tayanch so'z va iboralar. Lokomotiv, texnik ko'rik, me'yoriy hujjatlar, ta'mirlash, joriy ta'mir, rejali ogohlantiruvchi ta'mir tizimi. Demak, adabiyotlar ro'yxati bilan tanishishingiz mumkin. Video ma'ruzamizning asosiy qismiga o'tamiz. Birinchi rejamiz lokomotivlarni qarovdan o'tkazish va ta'mirlash tizimi tasnifi va tavsifi. Lokomotivlarga texnik xizmat ko'rsatish, joriy va kapital ta'mirlashning mavjud tizimi, demak, 2011-yilda qabul qilingan 58N buyrug'i va 2015-yilda qabul qilingan 501N sonli buyruqlar asosida qurilgan. Teplovozlarga texnik xizmat ko'rsatish, TK deyilganda profilaktik xarakterga ega ishlar. Misol uchun ko'zdan kechirish, tozalash, moylash, mahkamlash, detallarni tekshirish, rostlash va hokazolar kompleksi tushuniladi. Undan maqsad nosozliklar yuzaga kelishini oldini olish va detallarni yedirilishini kamaytirish. Ya'ni teplovozni doim ishga texnik soz holatda tayyorlash holatda bo'lishini ta'minlashdir. Texnik xizmat ko'rsatishni o'z vaqtida va sifatli bajarish orqali detallarni tabiiy yedirilishi va eskirishini jarayonini sekinlashtirish mumkin, lekin uni to'xtatib bo'lmaydi. Shuning uchun ko'pgina bir kishi detallari yoki alohida detallar turli muddatlarda ularni ishga yaroqliligini tiklanishini talab etadi, ya'ni ta'mirini. Hozirgi kunda texnik ko'rik 1, texnik ko'rik 2, texnik ko'rik 3, texnik ko'rik 4, texnik ko'rik 5 turlardagi texnik xizmat ko'rsatishlar bajariladi. Ularda lokomotiv jihozlari, ayniqsa harakat xavfsizligi bilan bog'liq elementlari ko'zdan kechiriladi. Mahkamlanishlar, ishonchliligi va butunligi, ishqalanuvchi detallar moylanishi sharoiti tekshiriladi. Jihozlarning alohida uzellari tekshiriladi va rostlanadi. Texnik ko'rik 1 da harakat xavfsizligini ta'minlovchi uzellar agregatlar qurilmalari ko'zdan kechirish, tozalash, moylash holati nazorat qilish bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Texnik ko'rik 1 lokomotiv brigadasi tomonidan har bir yo'lga chiqishdan oldin bajariladi. Magistral lokomotivlar uchun texnik ko'rik 2 texnik xizmat ko'rsatish lokomotivlarga texnik xizmat ko'rsatish punktlarida yuqori malakali chilangarlar tomonidan usta boshchiligida manevr ishidagi lokomotivlar uchun esa lokomotiv brigadalari tomonidan amalga oshiriladi. Texnik ko'rik 3 lokomotivlar biriktirilgan depoda kompleks yoki ixtisoslashgan brigadalar tomonidan bajariladi. Texnik ko'rik 3 da lokomotivning barcha jihozlari ko'rikdan o'tkaziladi. Texnik ko'rik 4 lokomotivlar va motor vagon harakatlari tarkiblari, g'ildirak juftliklari, bandajlarini ularni O'zbekiston Respublikasi temir yo'llaridan, temir yo'llardan foydalanish qoidalari va harakat xavfsizligi talablariga muvofiq holda bo'lishini ta'minlash maqsadida yechib olmasdan yo'nish uchun bajariladi. Texnik ko'rik 5 lokomotivlar va motor vagon harakat tarkiblarini komissiya tomonidan ko'rikdan o'tkazish hajmida texnik xizmat ko'rsatish lokomotivlar va motor vagon harakat tarkiblarini bahorgi, yozgi va kuzgi qishki mavsumga tayyorlash uchun lokomotiv deposida 1 yilda 2 marotaba bahor va kuz fasllarida o'tkaziladi. Ta'mirlash deb tortuv harakat tarkiblari sozligi yoki ishga yaroqliligini tiklash maqsadida va uning resursini temir yo'llardan foydalanish qoidalari talablariga muvofiq me'yorlangan tashqi ko'rinishini tiklash, shuningdek foydalanish jarayonida yuzaga keluvchi yoki texnik ko'rik jarayonida aniqlanuvchi nosozliklarni bartaraf etish bo'yicha amalga oshiriladigan amallar kompleksiga aytiladi. Lokomotivlar asosiy uzel va agregatlarining ishga yaroqliligini tekshirish uchun lokomotivlarni rejali joriy ta'mir 1, joriy ta'mir 1R va joriy ta'mir 3 joriy ta'mirlari amalga oshiriladi. Joriy ta'mirlar davrida bajarilishi lozim bo'lgan ishlar hajmi mos seriyadagi lokomotivlar uchun texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash qoidalari bilan me'yorlanadi. Har bir lokomotiv deposida bajarilishi lozim bo'lgan ishlar tarkibi va lokomotiv parkini foydalanish bo'yicha mahalliy sharoitlardan kelib chiqib
lokomotivlardan foydalanish boshqarmasi boshlig'i tomonidan tasdiqlanadigan joriy ta'mir hajmi belgilanadi. Lokomotivlarni kapital ta'mirlash (KT) kapital ta'mir uchun sarflangan yangi lokomotiv narxining 30% dan ortmaydi. Metal sarfi esa sezilarli darajada kam. Bundan tashqari foydalanish jarayonida harakat tarkibi detal va uzunlari yedirishlari turlicha bo'lganligi va ishga yaroqli qismlarning iste'mol narxi ancha yuqori bo'lishi sababli ularning resursini kapital ta'mir orqali tiklash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Shuning uchun lokomotivning har qanday qismini tiklash yoki almashtirish yo'li bilan resursini tiklash uchun kapital ta'mir 1 va kapital ta'mir 2 hajmlardagi kapital ta'mirlash bajariladi. Kapital ta'mir 1 kapital ta'miri ekspluatatsion xavfsizlik, sog'lik va ta'mirlik ta'mirlar oralig'idagi resurs, demak, xizmat muddatini yedirilishga ega va shikastlangan agregatlar detal uzunlarni ta'mirlash va almashtirish, ularni modernizatsiyalash yo'li bilan tiklash uchun bajariladi. KT2 kapital ta'miri ekspluatatsion tavsiflar, sog'lik va to'liq ta'mirlar oralig'idagi resurs xizmat muddatini tiklash uchun bajariladi. KT odatda lokomotivlarni ta'mirlash zavodlarida bajariladi. Ko'rsatilgan kapital ta'mirlar davrida bajarilishi majburiy bo'lgan ishlar ro'yxati mos turdagi harakat tarkibini kapital ta'mirlash qoidalari bilan me'yorlanadi. Ikkinchi rejamiz asosiy me'yoriy texnik hujjatlar. Me'yoriy texnik hujjatlar an'anaga ko'ra ilmiy tadqiqot va loyihalash konstruktorlik tashkilotlari tomonidan ishlab chiqiladi. Ishlab chiqish jarayonida ular nazariy tadqiqotlar, laboratoriya yoki foydalanishdagi sinov natijalari, shuningdek, yedirilishlar va umrboqiylik bo'yicha umumlashtirilgan statistik ma'lumotlardan foydalanadilar. Depo sharoitidagi ta'mirlash qoidalari alohida bo'limlarga bo'lingan va bir nechta ilovalarga ega. Birinchi bo'limda teplovozlarni ta'mirlashga qo'yish va ta'mirdan keyin qabul qilish qoidalari belgilangan. Ikkinchi bo'lim teplovozlarni ta'mirlash, qismlarga ajratish, tozalash, nazorat qilish, payvandlash, termik ishlov berish, detallarni mahkamlash va boshqalar bo'yicha umumiy qoidalarga bag'ishlangan. Demak, mazkur asosiy texnik hujjatlar ro'yxati bilan tanishishimiz mumkin. Endi bu yerda hammasi emas, bir qismi berilgan. Hujjat nomi, demak, teplovozlar, elektr mashinalari, chulg'amlarni kompantlash, to'yintirish va qurtish uchun texnologiya, demak, texnologik yo'riq, demak, yo'riqnoma. Hujjatning belgilanishi berilgan. Demak, bir necha harf, demak, raqamlardan ajratilgan raqamlardan iborat. Keyin teplovozlar, elektrovozlar, elektr poyezdlari va dizel poyezdlarini ta'mirlash, payvandlash, payvandlanib qoplash ishlari bo'yicha yo'riqnoma. Ya'ni STZ, demak, 36 bilan belgilangan. Keyingisi lokomotivlar, motor, vagon harakat tarkiblari, chayqalish pachivniklarga ega uzellarni ta'mirlash va texnik soz holatda bo'lishini ta'minlash bo'yicha yo'riqnoma, ya'ni STZ30. Keyingisi dizel va tortuv harakat tarkiblari yordamchi jihozlarni chayqalish pachivniklarga ega uzellarga xizmat ko'rsatish va ta'mirlash bo'yicha vaqtinchalik yo'riqnomaviy ko'rsatmalar STTEP87-1. Ta'mirlash zavodlari tortuv harakat tarkibi uzel va agregatlarni ta'mirlash va modernizatsiyalarga asosiy modernizatsiyalashning asosiy shartlari STSTVR, demak, chiziqcha 409. Lokomotivlar va motor vagon harakat tarkiblaridan moylash materiallarini qo'llash bo'yicha yo'riqnoma STDROP 940. Teplovozlar, elektr mashinalari detal va uzellarni markirovkalash va tamg'alash bo'yicha texnologik yo'riqnoma. Demak, 105.25.0.2.0.184. Shunaqa qilib belgilangan. Endi bu asosiy, demak, texnik hujjatlar ro'yxati anchagina. Endi asosiy sizlarga tushunarli bo'lishi uchun asosiy qismlarini oldik. Endi yuqorida keltirilgan hujjatlardan tashqari ta'mirlash davrida quyidagilar tuziladi yoki to'ldiriladi. Lokomotiv, motor, vagon harakat tarkiblari, temir yo'l kranlarini ta'mirlash ishlarini yozish kitobi. TU28 shakl. Unda bajarilishi lozim bo'lgan va me'yordan tashqari ta'mirlash ishlari yoziladi. Keyingisi lokomotiv holatini dastlabki yozuvi, ya'ni TU23 shakli. Faoliyat ko'rsatmayotgan holda tashishga mo'ljallangan lokomotiv, motor, vagon harakat tarkiblari kranlarini texnik holatini tekshirish akti, TU25 shakl. Undan keyingisi ta'mirlash, texnik xizmat ko'rsatish va lokomotivlar, motor, vagon harakat tarkiblarini barcha turdagi ta'mirlash va texnik xizmat
ko'rsatish oralig'idagi, demak, yurish masofalarini hisobga olish kitobi TU-23 shakli. Lokomotiv texnik holati jurnali TU-152 shakl. Unda lokomotivni bevosita ta'mirga kirishdan avval texnik holati bo'yicha mashinist yozuvi albatta bo'lishi kerak. Teplovozni texnik pasporti TU-9T shakl. Dizel tortuv generatori, tortuv elektromotorlari, g'ildirak juftliklari, nasoslar, bo'sh rezervuarlar va boshqa o'zaro almashinuvchi agregatlar va uzellar pasportlari jamlangan holda. Keltirilgan hujjatlarda barcha texnik ko'rsatkichlar, bajarilgan ta'mirlarning turlari va hajmlari, qurilishidan ta'mirgacha bosib o'tgan yo'li, modernizatsiya ta'mirlash davrida almashtirilgan va asosiy detallar bo'yicha bajarilgan o'lchashlar natijalari bo'yicha ma'lumotlar, ta'mirlash sanasi, almashtirilgan detallar va boshqalar aks ettirilgan. Teplovozni ta'mirlash jarayonida almashtirilgan agregatlarning pasportlari bir teplovoz pasportidan boshqasiga, demak, o'tkaziladi. Ma'ruzamizning 3-qismiga yetib keldik. Lokomotivlarga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlashni tashkil etish. Qismlarga ajratish operatsiyalarining tavsifi. Lokomotivlar jihozlari, konstruktiv elementlari turli tuman bo'lsa-da, ularni qismlarga ajratish unchalik ko'p bo'lmagan takrorlanuvchi operatsiyalardan tarkib topadi. Ularga avvalo rezbali va bosim ostida o'rnatilgan birikmalar, sirpanish va chayqalish pachimliklariga ega yig'ish birliklari, qo'zg'almas konusli birikmalar taalluqli. Ta'mirlash obyektini agar bunga zarurat bo'lmasa, ayniqsa joriy ta'mirlash davrida oxirgi vintigacha qismlarga ajratilmaydi. Ajralmaydigan birikmalar, masalan, parchalangan detallarni yoki detallar normal o'rnatilgan ajraladigan birikma detallari faqat, demak, zaruratga ko'ragina qismlarga ajratiladi. Teplovozni qismlarga ajratish tartibi. Kapital ta'mirlashga keltirilgan teplovoz tashqi tomondan yuvilgandan so'ng oqimli liniyaning birinchi pozitsiyasiga o'rnatiladi. Qismlarga ajratish ketma-ket va parallel usulda amalga oshiriladi. Teplovoz kuzovining ajraladigan qismini yechib olish uchun lyuklar, kuzov jaluzlari, sovutgi shaxtalari yechilishi kerak. So'ng radiator seksiyalari yechiladi. Bir vaqtda yordamchi jihozlar agregatlarini to'siqlari pol qismi yechiladi. Dizel va sovutgi shaxtasi orasidagi va dizeldagi turbo o'tkazgichlar, shuningdek, moy va yonilg'i uzatish nasoslari, elektr motorlari bilan birgalikda ajratiladi va yechib olinadi. Shundan so'ng yordamchi jihozlar agregatlarini yechishga kirishiladi. Tortuv elektr motorlarini sovutish ventilyatorlari yuritma reduktori bilan birgalikda sinxron qo'zg'atgich old va orqa taqsimlovchi reduktorlari, ikki mashina agregati, kompressor, kardan vallari va oraliq tayanchlar. Dizel generator, elektr apparatura, o'lchash asboblari va tormoz jihozlarining bir qismi yechib olinadi. Sovutgich shaxtasi qismlarga ajratiladi. Seksiyalar, kollektorlari, yong'in xavfsizligi qurilmasi rezervuari, kengayish baki, sovutgich ventilyatori, gidrouzatmasi, parraga yechib olinadi. Shundan so'ng boshqa kuzov osti jihozlari, filtrlar, issiqlik almashinuvchisi, yonilg'i isitgichi, sanuzel va boshqalar yechiladi. Keyin teplovoz ramasi ostida joylashtirilgan yig'ish birliklari, havo rezervuarlari, yonilg'i baki, tezlik o'lchash yuritmasi yechib olishga kirishiladi. So'ng teplovoz ramasi ko'tarishga tayyorlanadi. Tortuv elektr motorlari, kabellari, patrubklari ajratiladi. Rama yon tayanchlari, himoya g'iloflari, havo truba o'tkazgichlari va boshqalar yechiladi. Rama ko'prikli kran yordamida ko'tarilib, oqimli liniyaning ikkinchi pozitsiyasiga o'tkaziladi. Bu joyda ramadan elektr tormoz va boshqa jihozlarning qolgan yig'ish birliklari, zarb tortuv qurilmalari yechib olinadi. Yechib olingan jihozlar, shu jumladan teplovoz aravachalari zavodning mos ta'mirlash sex va uchastkalariga yuboriladi. Bu yerda ular qismlarga ajratiladi, tozalanadi, tekshiriladi. Dizelni qismlarga ajratish uchun avval tortuv generatori yechib olinadi. Tortuv generatori ta'mirlash uchun elektr mashinalar sexiga yuboriladi. Dizel aylanuvchi stendda rasmda keltirilgan ketma-ketlik qismlarga ajratiladi. Aravachani qismlarga ajratish uchun uni ko'tarish qurilmasi bilan jihozlangan qismlar ajratish maydonchasiga o'rnatiladi. Unda havo va qum turbalari, buksa chiviqlari yechiladi. Tormoz tizimining richak uzatmasi ajratiladi va aravacha ramasi qismlaridan tortuv elektr motorlari kabellari bo'shatiladi. Aravacha ramasi simchiviq yordamida kranga osiladi. Tiklash usullari tasnifi. Bartaraf etilayotgan defektlarning xarakteriga ko'ra detallarni tiklash usullari 3 ta asosiy guruhga bo'linadi. Yedirilgan yuzali detallarni tiklash, qoliq deformatsiya va mexanik shikastlarga ega detallarni tiklash, korroziyaga qarshi qoplamasi shikastlanish detallarini tiklash 9.1 rasmda keltirilgan. Demak, detallarni tiklash usullari yedirilishga ega yuzalarni tiklash, qoliq deformatsiya mexanik
shikastlanishlarni tiklash, korroziyaga qarshi qoplamalar shikastlanishlarini tiklash bo'yicha demak 3 ta qismga ajratilgan. Demak, yedirilishlarga ega yuzalarni tiklash, plastik deformatsiya, to'g'irlash, paymatlash, paymatlab qoplash, kavsharlash, yelimlash orqali demak bartaraf etiladi. Qoldiq deformatsiya va mexanik shikastlanishlarni tiklash, mexanik ishlov berish, plastik deformatsiyalash, paymatlab qoplash, qoplash, galvanik o'stirish, stentning materiallar bilan qoplash, ishlov berishning elektrofizik usullari orqali bartaraf etiladi. Korroziyaga qarshi qoplamalar shikastlanishlarini tiklash, bo'yash, galvanik qoplash, kimyoviy ishlash berish, qoplash demak usullari orqali demak bartaraf etiladi. Hurmatli talabalar, bugungi ma'ruzamiz demak o'z nihoyasiga yetib qoldi. Ma'ruzamiz so'ngida demak nazorat savollari berilgan, ularga javob berib, demak o'zingizni bilimlaringizni sinashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi video ma'ruzalarimizda ko'rishguncha deb qolamiz.